Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Farzandingiz o'smir bo'lib bo'y yetib qoldimi? O'g'lingiz, qizingizni bo'yiga qarab uning maqsadlari ham o'zgarish kerakligini tushunyapsizmi? Katta hayot, katta yo'lga chiqishdan oldin u ilmli, bilimli, salohiyatli bo'lishi kerak. Buning uchun esa maqsad qo'yishni o'rganish kerak. Mana shu kitobda nafaqat farzandlarga, balkim oilani har bir a'zosiga maqsad qo'yishni o'rgatadigan bilimlar jamlangan. Keling, siz azizlarim bilan YouTube ijtimoiy tarmog'i va boshqa hamma ijtimoiy tarmoq orqali to'g'ridan-to'g'ri uzatiladigan webinarimizga qatnashsangiz va farzandingizni hamda oilangizni har bir a'zosini oldiga maqsad qo'yish haqida suhbatlashsak, savollaringizga javob beraman.